Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Siz azizlar uchun mana shu masjidni ko'rsatmoqchiman. Bu masjid Al-Buxoriy degan masjid. Buni o'zbeklarimiz qurgan. Hozir Bismillahirrohmanirrohim. Mana ko'rib turganingizdek, o'zimizni o'zbekistonliklar qurgan. Mana shuni qarang. Naqadar go'zal. Buni Osim hoji akamiz bor, o'zimizni ajoyib inson, u kishi ham taniyman. Ko'p yillik qadrdon hoji akamiz bo'ladilar, qadrdonimiz. Shunaqa. O'sha kishi mana shu masjid qurganlar Malayziyada. Ancha yillar oldin. Mana Falastin bayrog'ini ham osib qo'yibdi Malayziya bilan birga qo'shib. Xullas, juda bir ajoyib. Ana bino Times Square binosi. Bu ham shahar markazi deyarli. Juda chiroyli, ajoyib joylar. Xullas, siz azizlar uchun shunaqa masjidlar ko'rsatib qo'yay dedim.